Agar sizlarga YouTube'dan pin kod kelmasa nima qilish kerak? Qaranglar, birinchi navbatda qidiruv bo'limiga yaqinlashtiraman. Xo'p, AdSense deb yozasizlar mana. Qidiruv bo'limi Google ga AdSense qidiruv bo'limiga yozasizlar va birinchisiga kirasizlar. Birinchisiga kirgandan so'ng do'stlar, mana yerda VT knopkasi bor. VT knopkasini bosasizlar. Hozir ko'pchilikka pin kod kechikyapti, sababi manzillarni xato kiritganligi uchun kechikadi. Keyin mana yerda protejni degani bor. Protejni bosasiz, i mana yerda protejni danni degani bor. Buni bosasiz. Xo'p, keyingi narsa. Keyingi narsa bu yerda hozir mana ma'lumotlar o'zgaradi, qarab turinglar. Bu yerdan keyin pastga tushib, upravleniye nastroyka degani bor. Shuni bosasizlar. Xo'p, keyingisi bu yerda adres deganda bosasizlar. Adres aniq va tiniq kiritilishi kerak. Misol uchun Mirobod tumani, chunki u o'zbek odam olib keladi, inglizcha yozib bilmaydilar. Ta'limarjon ko'chasi 8B dom 29 xonadon. Mana shunaqa aniq va tiniq bo'lsin. Tepasiga ham shunaqa pochta indeks 101/5, pastga Toshkent shahar va mayda viloyat qo'shilgan yangi Toshkent kiritasizlar va sag'rant knopkasi bosiladi. Undan so'ng do'stlar, pochta indeks ham yo'q cho'tik qiling. Proverka bo'limi bosiladi va maydan nima yozilgan bu yerda? Xo'p. Ha, bularda anov jo'natilmagan ekan, pasport jo'natilmagan ekan. Xo'p, hozir pasportni ham kiritamiz. Umumiy holatda mana shunaqa holatda manzillar to'g'rilanadi. E, mana qanday endi pasport kiritilishi kerak. Xo'p, maydan pasportlarni ism familiya kiritamiz. Mana ism familiya kiritdim va maydan pasportni tanlab, dalik knopkasini bosamiz. 1 sekund to'xtab turinglar. Xo'p, videoni davom ettiramiz. Mana ism familiya yoziladi va pasport tanlanadi. Pasportni rabochiy stolga tashlab yuborasiz do'stlar, mana i open knopkasini bosib pasportni jo'natasizlar. Xo'p, qarab turinglar, mana pasportni jo'natish o'zi manzillar hammasi chiqadi, maydan oblastdan joyga Toshkentni belgilab yuborasizlar. Endi sizlar qaysi viloyatda ekanligingizga, qaysi shaharda ekanligingizga qarataylaysiz, mana Toshkentni belgilab. Xo'p, agar do'stlar pin kod chaqirish kerak bo'lsa, bizga Telegram orqali adminlar bo'limizdan Nematullayev Kamronbek aloqaga chiqsangiz, batafsil ma'lumot beradi. Salomat bo'ling.